Assalomu alaykum. Abrarus kanalining muntazam obunachilari va chorva ishbozlari. Mana bu haftaning Saydulayam juma kuni 17 mart 2023 yil. Bugungi videorolimiz Farg'ona viloyati Oltariq tumani Hamza shaharchasidan Palosa mahallasidan bo'ladi. Shu yerdan sizlarga toza qon avstriyski simental sigirlarni bollari sotiladi. Tozalarda istagan akalarimizga haqiqiy toza qonlari kelgan. Şu palasanda turibdi bular. Yoshlari 3,5 oyligidan oldi 5 oydan ozgina o'tgan bo'lishi mumkin. Videorolikni boshladik. Bitta like bosib qo'yasizlar, kanalimizga mehmonlar podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ysalaring, biz kiritgan videolarni birinchilardan bo'lib kuzatib borishga muvaffaq bo'lasizlar. Xudo xolosa narxlarini akamiz chiroyli arzonroq qilib aytadi. 5ta nechta? 7 ta xonajon, bitta ichida gibrid buqachasi bor. Qiziqqanlarga buqachani o'zini ham sotib qo'yrasa, sotamiz. Sotilaveradi. Xo'p, hurmatli obunachilar, bular uji sutdan chiqqan aka. OTM'ga kirgan. OTM'ga kirgan. Bularda licheniyalari o'sha qilinganmi vitaminlar? Yo, endi qilinadimi? Hozir qilingan, fermada qilingan. Agar olgan odam chiroyli qilib o'ziga moslab olsa ham bo'laveradi. O'sha jigar qurit, o'sha ichki tashqi parazitlarga qarshi o'kinlar qilib qo'ysalaring o'zlaring uchun yaxshi bo'ladi. Yoshlari 3,5 oydan 5 oylikkacha bo'lgan buzoqchalarda endi avstriyskiy mollarni bollari bular. Avstriyskiy bollari. Buqacha necha oylik? Buqacha ham shu 5 oyga borib qolganmi? Yo, 4 oylik. 4 oylik. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana mollar mana shu yerda turibdi-kan. Bo'ylarini aytadigan bo'lsak, 1.10 atrofida. Kilolari qancha endi, tog'a? Endi mana shu yerda deng, 220 ga oldi borsa, 180 kilo nari beridagi buzoqlardan-da. Xo'p, sutga to'yib chiqqan. Narxlarini nechib so'rayapsiz? 8,5 milliondan kami bor. Ozgina kelishtiring. Tog'a. Ozgina kelishtirib ayting. Hammasini olganga kelishtirdi. Hammasini olganga? Ichidan terib olaman desa, terib olaman desa, nechib bo'ladi? 8,5 dan terib olaveradi. Ha, 8,5 milliondan terib olaveradi. Agar bir joyga oladigan bo'lsa, kelishtirib, ichidan bittasi sizga qarab turgani 8,800,000 sotilibdi. Bu sotilganmi buni? Bitta sotilgani bor ekan, hurmatli obunachilar. Mana 8,800 bo'pti. Endi ichida 3ta o'shandaylari bor. Agar sizlarga ham qiziq bo'lsa, akamiz nomerlarini qo'yib qo'yamiz, bemalol telefon qilib savdo qilib olasizlar. Xo'p, bu yerda 6ta ekan, nima bo'lmasa? Ya'ni 7ta, 8ta va anada ham bor. Yana bor-a? Xo'p. Bir joyga oladigan bo'lsa, 8,5 dan kami bor kelishilar. Kelishamiz. Agar kelishib qolinsa, mana shu bir mashina bo'ladigan bo'lsa, dastlab yaqib berasizmi vodi bo'yicha? Ha, kelishilib qolsa, qilib beraveradi. Kelaverasizlar, hurmatli obunachilar. Manzil Farg'ona viloyati Oltariq tumani Palosan mahallasida. Kelib ko'rib, ustida kelishib olaverasizlar. Mollar mana ko'rib turibsizlar, toza avstriyskiy mollarni bollari. Yedi ichdi sog'ligiga bir hafta garantiya beraveramiz, tog'a. Nima deysiz? Yedi ichdi sog'ligiga. Garantiya mollarga? Garantiya. Garantiya beriladi mollarga. Kelaverasizlar. Ko'rib olganlarga yetmaydi, lekin u borgandan keyin 3 oydan keyin ham unaqa bo'lyapti degan akalarimiz ham chiqib qolyapti. Kelib ko'rib mollarni qatta bo'lgani uchun enantayda yurishgan bilasiz. Sut emganda? Ha, iloji yo'q, sog'liguchi emdirishgan fermer. Voy, zo'r o'zgaribdi-da o'shancha mollar. Kelaverasizlar, hurmatli obunachilar, narxlarni chiroyli qilib berishadi, kelishib qolinsa dastlabkilarini ham qilib berishaveradi. Ichida endi tog'a bitta olaman deganga ham sotaverasizmi yo ulgurji sotaman deb turolmaysizmi ishqib? Sotilaveradi. Kelaverasizlar, hurmatli obunachilar. Bo'ldi mana.